Azizlar, qarzni o'ziga xos shartlari bor. Qarz xolis savob umidida beriladigan bir go'zal amal bo'lganligi uchun qarz berguvchi aqlli va balog'atga yetgan bo'lish kerak. Qaysidir yosh bolani agar shotida katta puli bo'ladigan bo'lsa, uning vasisi, ya'niki amaksi yo tog'asi uning pulidan boshqaga qarz bera olmaydi. Bunga haqqi yo'q. Chunki qarz beradigan odam o'zi ixtiyoriy ravishda beradigan aqlli balog'atga yetgan odam bo'lish kerak. Ikkinchisi qabz. Qarz berganda oladigan odam qo'liga olish kerak uni. Uchinchisi qarz faqat misli narsalarda bo'ladi. Kiloda tortiladigan, o'lchami aniq bo'lgan narsalarda qarz beriladi va shuning misli qaytarib olinadi. To'rtinchi shart shuki qarz bergan odam qarzning badaliga hech narsa so'ramaslik kerak. Agar bir kishi sizdan qarz so'rab kelsa, mayli men senga qarz beraman. Ammo lekin menga bir kun madikar ishlab berasan desangiz, sudxo'rlikka o'xshab qoladi. Nima uchun? Payg'ambar alayhisolatu vasallam manfaatni jalb qiladigan har qanday qarz ribodir deganlar.